biz 25 yıl uxlaganmiz degan fikrga. Aslında siz bunu menga tushuntirib berganingizdek, o'sha boshqa ma'noda boshqacha aytmoqchi bo'lgansiz. Bu bugun bu haqida gaplashaylik, balki fursat kelgandir. Nimaga aytgandingiz, ma'no nima edi bunda? 25 yil uxlagan bo'lsak, Jahongir Ortiqxo'jayev qayerdan chiqib keldi o'zi? Albatta. Bu yig'ilish, bu so'zimni aytganimda Toshkentda investorlar ko'rib bo'lgan. Ko'pchilik qurilish ishlarini qilaman. Uy sozlik, arxitektura bo'yicha. Mavzu shu bo'lgan. Investorlar bo'yicha, investitsiya bo'yicha, investorlar bo'lgan. Bu ishimizdan maqsad mana 25 yilda bir xil ko'rinishdagi uylar shaharda. Asosan bir xil ko'rinishdagi uylar, ya'ni bu uylarda qurilayotgan binolarning jozibadorligi, ya'ni bugungi kunga talabga javob bermasligi hamda investitsiya, investor konvertatsiya bo'lmaganligi, konvertatsiya ochiq investorlar kelmaganligi, shu paytgacha investitsiya qilish muhiti sus bo'lganligi uchun mana 25 yil investitsiya kelmadi. Kelish qiyin bo'ldi. Hamda qurilishda, arxitekturada, shaharsozlikda umuman qurilishda orqada qolib ketganimizni, 25 yilda hech arxitekturada hech qanaqa o'zgarish qila olmaganimizni va hamda investorlarni jalb qila olmaganligimizni nazarda tutilgan 25 yil o'tdi. Ana endi keldi, imkoniyat keldi, ochiq bo'ldi. Endi chiroyli binolar quringlar, katta binolar quringlar, investitsiyalarni olib kelinglar. Bozorimiz ochildi, konvertatsiyamiz ochildi degan ma'noda aytilgan so'z. U boshqa hech qanaqa ma'nosi yo'q.